Assalomu alaykum. Xabar 24 kanali o'z ishini boshladi. Bugun dasturimizda Rossiya armiyasi Zaporojye yo'nalishida yangicha yerlarni egalladi. Partiyamiz raisi menga va o'zlik deb manfaatlarga xiyonat qildi. Rasul Kusherbayev yorildi. Britaniyaning Yaching Pages nashri Alisher Usmonov haqidagi maqola uchun uzr so'radi. Hozirgi sovuq kunlarda sizlarga Viti konditsionerlarini taklif etamiz. Viti konditsionerlari salqinlikni -16 gradusgacha, issiqlikni esa +40 gradusgacha ushlab beradi. Og'izni quritmaydi va ko'zni achishtirmaydi. Ustiga-ustak uni o'rnatish juda qulay. Shunchaki devordagi mixga ilib qo'ysangiz bas, 25-30 kvadrat metrgacha bo'lgan xonalarni isitib beradi va xona haroratini bir xilda saqlaydi. Buyurtma berish uchun ekraningizdagi telefon raqamlariga murojaat qilishingiz mumkin. Partiyamiz raisi menga va o'zlik deb manfaatlarga xiyonat qildi. Rasul Kusherbayev yorildi. Sobiq deputat biz juda ko'p go'sht yemoqdamiz iborasi bilan mashhur bo'lgan o'zlik deb fraksiyasi raisi Aktam Hayitovdan qattiq xafa ekanligini aytib, parlamentda bo'lib o'tgan eng katta adolatsizlik uyushtirilganligini ma'lum qildi. Sobiq deputat Rasul Kusherbayev YouTube sahifasida jonli efir o'tkazib, mamlakatdagi voqealarga va eng asosiysi o'zi haqida tarqatilgan mishmishlarga oydinlik kiritdi. Dastlab Kusherbayev UzAuto Motors mashinalari narxini 30% oshirish to'g'risidagi xabarlarga to'xtalib, hukumat monopollarni qo'llab-quvvatlashni to'xtatish lozimligini aytdi. Bular narxni 50% xohlasa 100% ham oshiradi. Hech narsa qila olmaymiz. Bu hukumat monopol UzAuto Motorsni qo'llashni to'xtatmasa ekan, bunday monopolistlar xohlaganini qiladi. Xalqni qo'llaydigan kuchlar alohida guruhlarni o'ylar ekan, boshqa ilojimiz yo'q. Qachonki hukumat bularni qo'llashni bas qiladi, shundan keyin monopolist narxni oshirib turganda o'ylab ko'radi. Ungacha million tang gapirmaysanmi? Zato hukumat meni yonimda turibdi-ku, deb odamlarni ustidan kuladi deydi. So'zining davomida Kusherbayev parlamentda bo'lgan eng katta adolatsizlikni esga oldi. Bu eng katta adolatsizlik. UzAuto Motorsga Belarus, Rossiya, Qozog'iston fuqarolariga arzon narxda mashina sotib, to'langan utilizatsiya yig'imini bizning xalqimizning byudjetidan to'lab berilayotgani mening e'tirozimga sabab bo'lgandi. Nima uchun chet el fuqarolari bizning mashinalarimizni arzon sotib olishi uchun bizning xalqimiz cho'ntagidan pul to'lashi kerak? Bu men ko'rsatmoqchi bo'lgan masala edi. Yana bittasi energetika sohasidagi edi, lekin gapirishga ham qo'yishmadi. Eng muhimi xalqni bir yillik taqdirini hal qilib beradigan hujjatda xalq mandat bergan deputatni gapirtirmagan parlament nima keragi bor? Men majbur bo'ldim chiqib ketishga. Parlament ham hatto bir guruh monopolistlar uchun xizmat qilishi uchun o'tib ketibdi, dedi Kusherbayev. Shuningdek, Kusherbayev nima uchun muddatidan oldin deputatlik faoliyatiga nuqta qo'yganligining aniq sababini aytdi. Monopolistlar kanadik xalqimizning cho'ntagiga tushishi kerak bo'lgan pulni olib yotganligi e'tiborimizga sabab bo'ldi. Men gapirishga qo'ymaganligi uchun ketishga majbur bo'ldim. Men shu masalani kun tartibiga qo'ymasligim uchun ikkita partiya raisi kelishib olishdi va menga so'z bermaslikka harakat qilishdi. Mening nazarimda hammasi uyushtirilgan edi. Fraksiya yig'ilishida partiyamiz raisi Aktam Hayitovga men kun tartibida buni olib tashlanishini gapiraman degandim. Parlamentda eng ko'p deputatlik o'rniga ega fraksiyamiz o'zlik deb vakiliga HDP raisi so'z bermayapti. Bu kishi qarab turibdi. Men barchasini uyushtirilganini shundan tushundim. Mening partiyam raisi menga xiyonat qildi. Fraksiyamiz manfaatlariga xiyonat qildi. Men ulardan qattiq xafaman, dedi Kusherbayev. Britaniyaning Yaching Pages nashri Alisher Usmonov haqidagi maqola uchun uzr so'radi. Britaniyaning dunyo yaxtachilik sanoatidagi voqealarni yoritib boruvchi Yaching Pages nashri Xorvatiyada Irinovo yaxtasi g'oyib bo'lib qolgan haqidagi xabarni o'chirib yubordi. Ommaviy axborot vositalarida bu yaxta o'tgan yili Xorvatiyada xatlangan, oktyabr oyida esa Martir orolidan Bitina portidan sezdirmay jo'nab ketgan haqida yozilgan. Yaching Pages nashri o'z maqolasida yaxta Alisher Usmonov hamda uning rafiqasi Butun Rossiya badiiy gimnastikasi federatsiyasi prezidenti Irina Venera Usmonovaga aloqador tuzilmalarga tegishli ekanligini taxmin qilgan. Usmonovning vakili esa tadbirkor Xorvatiya matbuotida tilga olingan Irinovo yaxtasiga egalik qilmasligi va uning Bitina portidan g'oyib bo'lishi bilan hech qanday aloqasi yo'qligini aytgan. Shuningdek, Usmonov rafiqasi bilan 2022-yilning yozida ajrashganini eslatib o'tgan. Shundan so'ng Yaching Pages xabarni o'chirgan va yaxta Alisher Usmonovga tegishli ekani va u oligarx ekani bo'yicha raddiya bergan. Shuningdek, nashr noaniqlikka yo'l qo'ygani uchun uzr so'ragan. Rossiya armiyasi Zaporojye yo'nalishida yangicha yerlarni egalladi. Rossiya qurolli kuchlari maxsus harbiy operatsiya davomida Zaporojye yo'nalishida yangicha yerlarni egallab oldi, deb xabar qildi Rossiya mudofaa vazirligi jurnalistlarga. Rossiya mudofaa vazirligining aniqlik kiritishicha, Sharqiy harbiy okrug bo'linmalari qulay pozitsiyalarni egallagan. Qayd etilishicha, so'nggi 24 soat ichida ushbu yo'nalishda rossiyalik harbiy xizmatchilar Ukraina qurolli kuchlarining 85 nafargacha jangchisini, 2 zirhli jangovar mashinani, 1 piyoda jangovar mashinasini hamda 2 D-20 samolyotini yo'q qilishga muvaffaq bo'lishgan. Bundan tashqari, Mudofaa vazirligi Zaporojye viloyati Malinovka qishlog'i yaqinida Ukraina qurolli kuchlarining artilleriya o'q dorilari ombori yo'q qilingani haqida xabar berdi.